Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Huzuringlarda ustoz Muhammad Yusufning Qur'oni Karim qandoq kitob nomli asari. Yoqtirib anglag'aysizlar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qur'oni Karim butun olam uchun mo'jizadir. Qur'oni Karim arablarga doil e'lon qilish uchun kelgan mo'jiza emas, balki butun olam uchun mo'jizadir. U zamon va makonlarning to'soqlarini bo'sib tashladi. Birinchi, Qur'oni Karimning o'tgan zamonlarning to'soqlarini bo'sib o'tganligi. Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallam hech o'qimagan va o'qish yozishni o'rganmagan. Faqatla Allohning vahiysi bilan tarbiyalangan bir zot edi. Uningga tushirilgan bu Qur'onda uningdan burun o'tganlarning ilgirki payg'ambarlar bilan ularning qavmlarining ish izlari, hatto tarix sahnasidan hech izi qolmagan millatlarning kechirmishlari, e'tiqodlari va oqibatlari tafsiliy bayon qilingan. Yuqorqilarning qissalarining ba'zisini bir umr izlangan tarixshunoslardan mingdan biri bilatdi yoki bilmaydi. Payg'ambar alayhissalom bu qissalarni Qur'onning hikoya qilishi bo'yicha bayon qilib bergandan keyin mazkur qissalar ahli kitob, ya'ni Yahudi xristian olimlarining qo'lidagi samoviy kitoblarning va shu zamonlardagi mashhur tarixchilarning hikoya qilganlarining o'zi bo'lib chiqqan. Shu sababdanmi ayni zamonlarda islom diniga kirgan ahli kitob olimlari va boshqa ilm ahlilari ko'p bo'lgan. Qur'oni Karimning Muhammad alayhissalomga xitob qilib bir qancha o'rinda bayon qilgan "Sen ularning yinida yo'q eding" degan oyatlari Qur'oni Karimning o'tgan zamonlarning to'soqlarini bo'sib o'tishdek ulug' mo'jizasini ko'rsatmoqda. Ey payg'ambar, bu biz sana vahiy qilayotgan g'ayb xabarlardandir. Ular Maryamni tarbiyalashni tolishib, chak tashlash uchun qavmlarini suvga tashlagan chaqdimi, ular bu vaqtda datalash qilishgan chaqdimi, sen ularning yinida yo'q eding. Sura Al-Imron 44-oyat. Ey payg'ambar, biz Turtig'ining g'arb tarafida Musoga vahiy qilganda sen yo'q eding va bu vaqalikni ko'rganlardan emas eding. Sura Qasos 44-oyat. Ikkinchi, Qur'oni Karimning makon to'soqlarini bo'sib o'tganligi. Qur'oni Karim kishilarning islom dini va Muhammad alayhissalom to'g'riliq o'z-o'ziga maxfiy e'tiqodlardan xabar berishdan tashqari, kishilarning ko'ngillariga kechirganlardan tafsiliy va aniq xabar bergan. Ular o'z ichida agar u rost payg'ambar bo'ladigan bo'lsa, Alloh bu so'zimiz tufaylidan bizni jazolamasmidi deydi. Sura Mujodala 8-oyat. Qur'oni Karim bu oyatda arab mushriklarining Muhammad alayhissalomga qarshi ichida o'z-o'ziga so'zlaganlardan xabar bergan. Agar ular shundoq so'zlamagan bo'lsa edi, albatta bu oyatga qarshi chiqib Muhammad alayhissalomga biz undoq o'ylamadik, sen yolg'onchisan deb tuhmat qilgan bo'ladi. Ammo ular o'zlarining ichki razilliklarini fosh qilgan bu oyat oldida lam jim diyamadi. Mana bu Qur'oni Karimning kishilarning ko'ngliga kashkanlardan xabar berishi bo'lib, kishilar texi ko'ngliga keltirmagan va cho'qim keltiradigan ishlardan xabar berish orqali o'zining mo'jizasini namoyon qilgan. Ba'zi ahmoq kishilar ularni, ya'ni payg'ambarlar bilan mu'minlarni yuzlanib kelayotgan qiblasi Baytul Muqaddasdan nima bo'layotgandi deydi. Sura Baqara 142-oyat. Bu oyat qibla Baytul Maqdisdan Ka'baga o'zgartirishdan burun tushgan bo'lib, Qur'oni Karim yaqin kelajakda amalga oshadigan bu cho'ng o'zgarishga kishilarning tutadigan mavqesi to'g'riliq oldin ola xabar bergan. Ka'ba o'zgargandan keyin ular rostilla shundoq deyishgan. Ularning yeniga qaytib borganinglarda ular sizlarning ayblamasliginglar uchun yolg'on o'zirlarni aytib, Allohning nomi bilan qasam qiladi. Ulardan yuz o'ringlar. Chunki ular nejisdir. Qilmishlarining jazosi uchun ularning bordigan joyi jahannamdir. Sura Tavba 95-oyat. Bu oyat jihoddan qochib ayrilib qolgan munofiqlarning musulmonlar jihoddan qaytib kelganda ularning oldiga chiqib yolg'ondan o'zirlarni o'ydirib qasam qiladiganligidan xabar bergan. Ma'lumki bu oyatlar S harfi bilan boshlangan bo'lib, arab tilida S harfi hozirgi zamon fe'illarining oldiga kelish orqali ish harakatning texi yuz bermaganligini va pat yaqinda bo'ladiganligini ifodalaydi. Uchinchi, Qur'oni Karimning kelajakning to'soqlarini bo'sib o'tganligi. U to'p yaqinda mag'lub qilinadi va orqaga qarab qochadi. Sura Qamar 45-oyat. Bu oyat butun arab mushriklarining va Madinadagi yahudilar bilan munofiqlarning yaqin kelajakda musulmonlar tomonidan cho'qim mag'lub qilinadiganligidan xabar bergan. Bu oyat Makkada musulmonlar son va kuch jihati intayin ozliqni tashkil qiladigan bir vaqtda tushgan. Hatto Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bu oyat tushganda qaysi to'p u bizdan mag'lub bo'ladigan? Biz o'zimizni qo'g'dashdan ojiz kelayotgan tursak degan.
Qur'oni Karim bu oyat orqali bir qancha yil keyin amalga oshadigan bir haqiqatdan xabar bergan. Agar Hijriyaning 6-yili Birlashgan Arab to'pi Madinada yengilmagan va 8-hijriya yili musulmonlar Makkani fath qilib, hammani talto'kis mag'lub qilmagan bo'lsa, Qur'oni Karimning bu oyati Muhammad alayhissalomni yolg'on chiqib chiqarishga yetarlik edi. İslamның eng ashaddiy dushmani bo'lib o'tirg'i chiqqan Valid ibn Mughiraning oqibati to'g'riliq Qur'oni Karim oldin xabar berib, biz yaqinda uning burniga belgi solamiz degan. Sura Qalam 16-oyat. Bu uni xor qilamiz, rasvo qilamiz deganlik bo'lib, arablar burniga belgi selish degan so'zni xor qilish va rasvo qilish degandan kinoya qilib qo'llanadi. Arablar burun degan so'zni al-anf deb ifodalaydi. Ammo cho'shqining va pilning burnini al-xurtum deb ifodalaydi. Mufassirlarning qarashicha Alloh taolo sanasimuhu alal xurtum degan oyatda al-xurtum degan so'zni Mughiraning burniga qo'llangan bo'lib, bu Mughiraning mutakabbirligini yerga urish uchundir. Amaliyotda uzunga qolmay Valid ibn Mughira eng xorlangan holda mag'lub bo'lgan. Qur'oni Karim payg'ambar alayhissalomga eng ashaddiy dushmanlik qilgan tog'isi Abu Lahabning kofir peti o'ladiganligidan xabar berib, Abu Lahabning ikki qo'li qurib ketsin. Zodi qurib ketdi. Onunğa mol-mulki va erishgan narsalari asqatmadi. U uzoqqa qolmay lavuldab turgan o'tga kirdi. Uning ayolimi mahkam ishilgan og'amchi bilan o'tinni bo'yniga bog'lab yurgan holda lavuldab turgan o'tga kirdi deydi. Lahab surasi. Muhammad alayhissalomni yavassimi dadi chiqmaydigan ashaddiy dushmaniga aylangan Abu Lahab Muhammad alayhissalomning dinini to'sish uchun turli chora tadbir va hiyla-mekrlarni ishlatishning o'rniga xaloyiqning oldiga chiqib, Muhammad meni musulmon bo'lmay kofir peti o'lidi va do'zaxga kirdi dedi. Guvoh bo'linglarki, men musulmon bo'ldim, natijada do'zaxga kirmaydigan bo'ldim deb yolg'ondan bo'lsa-mu o'zini e'lon qilgan bo'lsa edi, Muhammad alayhissalomni yolg'onchi deb tuhmat qilishga va islom diniga ziyonkashlik qilishga qodir edi. Lekin Alloh taolo uningga shuni planlagudek aql bermadi. Natijada xuddi Qur'oni Karim xabar bergandek kofir peti o'ldi. Onundan boshqa Qur'oni Karimda shundoq ajoyib ishlarning maydonga keladiganligidan xabar berilgan bo'lib, Qur'oni Karim tushgan zamonlarda birov bu ishlar to'g'riliq eg'iz ochsa, u cho'qim sarang deb ayiblangan bo'ladi. Ammo zamonlarning o'tishi bilan burunqilarning aqli yetmagan bu ishlarning ba'zilari ilm-fan taraqqiy qilgan va aqllar yetilgan bu davrda maydonga kelmoqda. Bu ish to qiyomatgacha shundoq davomlashadi. Qur'oni Karimning adabiy mo'jizalari. Qur'oni Karimning adabiy mo'jizasi uning tuzilishidagi badiiyligi, har bir so'zning cho'nqur ma'niga ega ekanligi va anglag'uvchilarni o'ziga maftun qilishdek yuqori jozibiyati qatorliq taraflarni o'z ichiga oladi. Qur'oni Karimning badiiyligi. Qur'on oyatlaridagi har bir so'z va har bir oyatda arab adabiyotidagi barcha badiiylik turlarining eng yuqori ulgulari tepiladi. Arablar Qur'oni Karim tushishdan burun adabiyot va bayon jihatda dunyo xalqining oldiga o'tib ketgan qat'iy so'zda yengilmaydigan xalq edi. Hatto shu vaqtdagi Yunon, Hindiston va Eronning o'toqliq adiblari va shoirlari arablarning oldida hech narsaga arzimaydi. Ammo Qur'oni Karimning mo'jizalari shu vaqtda arablarning o'toqliq shoir va adiblarini tezla qoyil qilgan. Arablar adabiyot va she'riyatda eng yuqori pallaga yetgan, fasohat, balog'at jihatlarda alohida ustunlikka ega xalq bo'lib turib, Qur'oni Karimga tang kelinmagan. Qur'oni Karimning kelishi bilan ularning demi ichiga tushib ketgan. Qur'oni Karim arablarga do'il e'lon qilgan. Qur'oni Karim arablarga tuvandagidek 3 bosqichliq do'il e'lon qilgan. Alloh taolo dastlabda ularni badiiylik va stilistikalik ustunlikda Qur'oni Karimga o'xshaydigan biror kitobni maydonga keltirib beqishga chaqirib, ularga mundoq do'il e'lon qildi. Aytqinki, agar insonlar, jinlar bu Qur'onning o'xshishini maydonga keltirish uchun yig'ilib bir-biriga yordamlashgan taqdirdami, uning o'xshishini maydonga keltirolmaydi. Sura Isro 88-oyat. Ular bu do'ilni nihoyatda aniq tushundi, ammo uningga teng kelinmadi. Qur'onga o'xshaydigan biror kitob ijod qilinmadi. Ondan ularni Qur'oni Karim suralariga o'xshaydigan 10 surani maydonga keltirib beqishga chaqirdi. Yoki ular uni, ya'ni Qur'onni Muhammad o'zi o'ydirib chiqqan deb atamdi. Aytqinki, agar sizlar bu so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, Allohdan boshqa chaqira oladiganligi kishilaringlarni yordamga chaqirib, uningga o'xshaydigan 10 sura to'qib keltirib beqinglar. Sura Hud 13-oyat. Ular bunimi ijod qilinmadi. Oxirda ularni birli sura ijod qilib beqishga chaqirdi. Bandimizga biz tushirgan Qur'ondan shaklansanglar, kelinglar, sizlarmi Qur'onga o'xshash biror surni maydonga chiqarib beqinglar.
Agar da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, Allohdan boshqa yordamchinglarning hammasini chaqiringlar. Sura Baqara 23-oyat. Ular bir surani ijod qilolmadi va o'zlarining Qur'oni Karim oldida ojiz qolganligini e'tirof qilishga majbur bo'lgandan keyin ular Qur'oni Karimning mo'jiza ekanligini va rostil Allohning so'zi ekanligiga qoyil bo'ldi. Chunki Qur'oni Karimning adabiy mo'jizasini shu vaqtdagi ashaddiy kuffarlarni e'tirof qilgan edi. Islom diniga jini bilan qarishtirib kelgan Valid ibn Mughira payg'ambar alayhissalomning yeniga kelganida payg'ambar alayhissalom uningga Qur'oni Karimdan bir qancha oyat o'qib bergandan keyin uning ko'ngli birdilla yumshab, o'ziga nima bo'lganligini bilinmay qoladi. Shu vaqtda islomning eng ashaddiy dushmani Abu Jahl uning yeniga keladi. Valid Abu Jahlga mundoq deydi: "Senmi bilasan, men arablarning eng talantli shoiriman. Arablarda meni besib tushadigan shoir yo'q. Qasam bilan e'tirof qilamanki, men Muhammaddan anglaganlarim she'r emas yoki qasidama emas. U shundoq bir so'zlarki, odamning ko'ngliga huzur, halovat beg'ishlaydi. Qurilmasi intoyin esil. Bu so'zlarni besib tushalaydigan so'zlarmi yo'q. U hamisha ustunlikka ega. Har qanday badiiy bayonlarni yo'q chiqara oladi." Mana bu islom dinini yo'qotish uchun bor kuchi bilan qarshilik ko'rsatib kelayotgan bir kofir odamning guvohligidir. Qur'oni Karim oyatlarini 1-sura bo'lgan Fotiha surasidan eng oxirgi sura Nas surasiga qadar hammani ko'zdan kechiradigan bo'lsak, Qur'oni Karimning beshidan oxirigacha butun oyatlarda stilistika va bayonning eng yuqori ulgularini bayqaymiz. Bu oyatlar so'zlarining esilligi bilan bizni qoyil qilishdan avval uning huzur halovati qalbimizga berib bo'ladi.